Nonmi? Adasi, nimaga har kuni non olib kelsangiz bittasi ishlangan bo'ladi? Issiq nonni hidi shirin bo'ladi-yu, dimog'ni qitiqlaydi. Shunga bir bo'lak yeb kelaman-da. Ketdikmi? Umid aka, tushlikda nima yedingiz? Qozon kabob, salat, choy. Nima edi? Yo'q, kechki nima ovqat qilsamikin deb o'ylanib so'radim-da. Ha, qayerqa boramiz? Kazinkaga haydang. Kazinkagami? Ha, bo'pti, ketdik. Umid aka, Ha? qozon kabob yegim kelib qoldi, olaylik. Voy. Qozon kabob ham sotadimi? Sotishadi. Dilbar, bu qozon kabob emas non-ku? Nega? Mana qozon kabob. Mana salat. Mana non choy. Sizdan bugun shunaqa qozon kabob yedingiz-ku?